Alo, oyi. Sholni ham haydadim. Endi katta hovli bitta o'zimga qoldi. Kelinjon, uzr. Ogohlantirmasdan kelaverdim. Bu nima deganingiz, dadajon? Bu uy siz emas. Kelin, siz haqingizda noto'g'ri o'ylagan ekanman. Bilmay ranjitganim uchun meni kechiring. Yo'q, dadajon. Kechirim so'ramang. Axir qaysi bir qizdan otasi kechirim so'raydi? Men sizni otam deganman. Iloyim, umringizdan baraka toping. Men ham bu kelin o'yinlarga aldanib qoldim-da. O'z o'g'lim uyimdan haydadi. Abrorga ham hisob berib qolar. Dadajon, men unda choy ovqatga qarang, hozir. Rahmat bolam. Seni boringga shukr.